Aziz yurttaşlar, Uchtuqon tumanida joylashgan yangi e'zoza xususiy klinikasiga sizlarni taklif qilamiz. Bu yerda siz yuqori malakali tibbiyot xodimlari tomonidan yangi, eng zamonaviy uskunalar asosida aniq tashxislar qo'yilib, davolanish imkoniyatiga egasiz. Shinamxonalar, qulay yotoqxona va xushmuomala xodimlar esa sizlarni og'riqsiz va samarali davolanishingizga yordam berishadi. Klinikamizda siz xirurgiya, terapevt, kardiolog, nevropatolog, endokrinolog, fizioterapiya, stomatologiya, laboratoriya va boshqa xizmatlar mavjud. Stomatologiya bo'limida tishlarni og'riqsiz olish va davolash, suniy tishlarni qo'yish, tishlarni rentgen qilish imkoniyati bor. Klinikamizga tashrif buyurib, dardingizdan forig' bo'ling. Sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang. Unutmang, siz oila a'zolaringizga sog'lom keraksiz. Manzilimiz: Uchtuqon shahri Navoiy ko'chasi 69-uy, Mo'ljal Eski stomatologiya poliklinika binosi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 297-03-03, 97 kodi bilan 918-80-30.